Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Ozgina semirib ketdi, shu zalga chiqib ozmoqchi edik. Hech ozgina emas, yaxshigina semiribsizlar, aka. Aytdimi, yaxshi semirib ketgan. O'shanga, aka, qachon chiqsak bo'ladi, sharoitlarni ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi, kelinglar, ko'rsataman. Shartmikan, og'ayni? Ha, zo'r bo'ladi. Kelinglar, ko'rsataman. Yoqmasa chiqmayman lekin. Og'aynimga yoqadi zalinglar. Ha, Xudo yoqadi, xohlasa. yoqadi, yoqadi. Bitta ko'rsating. Aka, o'sha yerda раздевалка borib, bemalol kiyimni almashtirib chiqsanglar bo'ladi. Ay, kiyimimiz yo'q bizani. Ha, mana bu kiyim emasmidi? Endi mana biz zalga chiqqandan keyin harakat qilasizmi? Ha. Energiya ketadimi? O'sha qoningiz ochib qoladi deb yo'lda bilas avvalo somsa pomsa. Ha, somsamidi? Maniki shashilgan. Unda ko'rsata qolaman, ha, baribir тренировка qilmaysizlar, bugun formanglar yo'q ekan, joylarni ko'rsataman. O'zi mana shu kiyimimiz, shunda qilib aka. Mumkin emas. Bir ko'rsating, aka, bo'lmasa. Ko'rsating. Mana shu qarab, maza тренировка ni bosasizlar, akalar. Zalinglar rosa yoqdi menga. Ha, zo'r zal. Ishlamayapti, nimami kelasi? Ikkalasi ishlamasa, boshqasiga o'tib olamiz. Buni ishlaydi lekin, aka, bosish kerak knopkasini. Ha, knopkasi bormi? Ha. Ahmad chiqqandan keyin u zo'r shashlik qiladi. Kunga yeb ketamiz. Qo'y go'sht. Sizlar ozmoqchimisizlar, semirmoqchimisizlar? Qorin ochadi, baribir, aka. Ha. Yuringlar, bosh joylarni ko'rsataman. Ey, bosmang, bosmang. Velosipedni baloni yo'q. Shunga hayronman mani. Aka, bu velosiped emas. Atak sizlarni ozishligi rosa zo'r yordam beradi. Ay, tosh bosh yo'qmi sizlarda? Bor, ana orqa to'la tosh, aka, har xilidan bor. O'tga o'tmay qo'ya qolaylik, качок bolalar ko'p ekan. Bilasan, urushga ketsam, o'zimga javob beraman. Man qo'yishim mumkin. Aka, boshqa narsalarni ham ko'rsating. Yuringlar, ko'rsataman. Ko'rdingmi, o'rtoq? Bari ham bor ekan. Xot-dog, gamburger, mashtan yeb yuramiz. Ko'tarib yurmaymiz ovora bo'lib. To'g'rimi, aka? Ya, bu yerda fast food sotmaymiz, aka, vitaminlar, proteinlar sotamiz. Ha, yo'q. Aytdim sanga, o'rtoq, bu toshimizdan o'lib ketamiz. Aka, dushanbadan chiqsak bo'ladimi? Dushanbadan chiqamiz lekin, aka, javob. Bo'l, bo'l, bo'l. Aka, rahmat. Yoqdi. Sog' bo'linglar. O'rtoq, lokatsiyasi ham zo'r ekan. Taxta pulli mana domni bilmagan odam o'zi yo'q. Chiqaylik, qizlar ham chiqar ekan. Yo'q, Ha? qizlar ham chiqar ekanmi? Voy, osh bor ekan, ketdi, osh yeb olaylik. Bir gap bo'ladi deb Dushanbadan chiqamiz. Walk out the house with my swagger, hop in that window, I got places to go.